Assalomu alaykum muhtaram vatandoshlar. Ko'pchilikda xabari bor. Mana bugungi bundan oldingi videorolikni ko'rsalaring, o'sha prime efirda biz e'lon qildik. Xudo xolasa vatandosh kanali shu O'zbekiston Respublikasi va Rossiyadagi kino ustalari bilan hamkorlikda yangi shu filmlar turkumini suratga olish ishlarini boshladi, jarayonni boshladi. Bunga kelishuv bo'ldi. Bu filmlar yana qaytarib aytaman. Aynan siz bilan bizni o'zimizni boshimizdan o'tgan voqealar bilan bog'liq bo'ladi. Shu ssenariylar tanlovini e'lon qildik. Mana shu videorolikda tayyorga qo'yilayotgan telefon raqamlarini dagi WhatsApp, Telegram va elektron pochtaga hammamiz o'zimizni boshimizdan o'tgan qiziqarli, kulgili, quvnoq voqealarni qisqa va lo'nda qilib yozib jo'natamiz. Bulardan tanlov bo'ladi. Qaysi biri ma'qul kelsa, ana shu asosida bir chiroyli qisqa metrajli video filmlarni, o'sha kinofilmlarni suratga olamiz. Suratga olish jarayonlari e'lon qilinadi va u jarayonda albatta ana shu voqealarning muallifi va boshqa odamlarni ham shu film jarayoniga taklif qilamiz. Professional bo'lmagan ustalar, bu professional bo'lmagan aktyorlar tomonidan shu professional darajasidagi kinofilmlar olishga harakat qilamiz. Muhtaram yurtdoshlar, shu o'rinda bitta narsani aytib o'tmoqchiman. Bu telefon raqamlar telefon aloqasi uchun biz o'sha WhatsApp va Telegram borligi uchun va o'sha elektronli pochta borligi uchun bu qo'yilyapti. Bu telefonga raqam, bu telefon raqamiga qo'ng'iroq qilishib Usmon Akramovich baratibdi yoki mani telefon raqamlarimni so'rab ovora bo'lmanglar, chunki ular berishmaydi. Nima bo'lgan taqdirda, masalan, men telefon raqamlarimni mana shu ERK Odnoklassnikka kirib, LD ERKga kirsalaring, mana shu yerda to'g'ridan-to'g'ri muloqot qilamiz va men sizlarga agar lozim bo'lsa, juda ham zarur bo'lsa, sizlarga telefon raqamlarimni albatta beraman. Mana shuncha odamlar murojaat qilyapti, telefon raqamlarimni olishyapti, boshqa qilishyapti. Zarur ish bo'lgan taqdirda, chunki kuniga yuzlab, kerak bo'lsa ba'zi bir kunlarda minglab qo'ng'iroqlar bo'lyapti, ulgurmayapmiz hattoki javob berishga. Mana shu telefonlarni o'chirib qo'yishga, hozir ham mana syomka bo'lyapti, o'chirib qo'yishga majbur bo'lyapman. Shunaqa. Endi imkoniyati bo'lsa, mana shu hozirgi boshlayotgan Ro'za-i Ramazon kunlarida boshlayotgan savobli ishimizga, mana shu e'loniga, shu reklamasiga like bosinglar, klass qo'yinglar, kengaysin, ko'paysin. O'sha birinchi trendlarga chiqsa, o'sha e'tibor bermagan nimalarimiz ham, yurtdoshlarimiz ham, muhojirlikda yurganmi yoki vatanda yurganmi, barcha vatandoshlarimiz ham ko'radi, xabar topadi. Balki qaysinisidir, ana shu sabab, mana shu sabab o'zini kelajakdagi yulduzli hayotiga birinchi qadamini, birinchi zinasiga qadam qo'yadi degan umidda biz. Ayniqsa yoshlar, sizlarga iltimos, shunaqa bir mana shu jarayonda juda ham faol ishtirok etinglar. Xudo biladi, taqdir Ro'za-i Ramazon kunlarida boshlangan bir savobli ish. Balki mana shu sabab kimlardir kino yulduziga, keyinchalik dunyoda tan olingan yulduzlarga aylanib ketadi. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar, ko'rishganda ko'rishguncha sizlar bilan Eldor Erkin, yozuvchi, shoir, huquq himoyachisi, inson huquqlari himoyachisi. Like bosinglar, klass bosinglar. Ming afsuski, bunga ham ko'p narsa bog'liq ekan. Sog' bo'linglar.